Hozir kunda aksariyat OTMlar kredit modul tizimiga o'tishyapti. Bu tizim biz shu paytgacha o'rganib qolgan tizimdan keskin farq qiladi. Uni ishga tushirishdan oldin qilinadigan islohotlar hali sonmint edi. Lekin bizni fundamentsiz uy qurish bilan ovoramiz azizlar. Oqibatda nima bo'ldi? Kredit modul tizimini shunchaki o'zbekchalashtirib yubordik. Buni Oliy ta'lim vaziri ham tan olgan. Kredit modul tizimini joriy qildik. Yaxshi ahvolda emas. Yo'q. Qonunchilik bazasi ham oxiriga yetmagan va kredit modul tizimini ham biz o'zbekcha qilib o'rganganmizda hozir. Xemis degan narsani olib kelyapti hozir xemis. Universitet sohasida asosiy qadriyatni rektoratdan olib talabalarga ko'chirish bilan bog'liq bu tizim hisoblanadi. Ya'ni rektorat va u bilan bog'liq boshqaruv personali bu texnik xodimlar darajasiga tushishi kerak. Asosiy trendni belgilab beradigan subyekt bu talaba bo'lishi kerak. Rektoratdan butun huquqlarni olib talabalarga beradigan bo'lsa, talaba o'qituvchini o'zi tanlaydi bu tizimda. Bitta o'qituvchi bo'ladigan bo'lsa, talaba universitetga o'qituvchini deb keladi. Mana shuni ta'lim olaman men deb. Va rektorga aytadiki, shu o'qituvchini menga ta'minlab berasan deydi yoki dekan degan umuman lavozim kerak emas xemis tizimida. Ya'ni bu yerda o'qituvchilarni, professor o'qituvchilarni rektor emas, balki talabalar ishga oladi. Ya'ni ko'pchilik o'qituvchilar unga kim ish berayotganligiga qaraydi. Talabalar ish bermayapti-da unga. Shunda "Mana buni yozib o'tiringlar" dedi yoki bo'lmasa texnik ma'ruzani o'tib chiqadi yoki targ'ibot ishlari, saylov masalalari bo'lib qoladigan bo'lsa, asosiy qadriyat bo'lgan talabalarga dars berish masalasi 10-darajaga tushib ketadi. O'quv yilining oxirida talaba aytish kerak. Mana shu o'qituvchi yaxshi debdi. Bizlarda shunaqa stereotip bor, Jamshidon. Rahbariyat o'ylashadiki, talabalar boyagi dars o'tmaydigan, pul oladigan, gaplashib o'tiradigan professor o'qituvchilarni yoqlashi mumkin degan tushuncha bordi oxirida. Shularga ball berishi mumkin deydi. Yo'q, unaqa emas. Hozir talabalar shunaqa bo'lgan, dars talab qilyapti. Hattoki men o'zim nimamda bo'lgan tajribamda, ya'ni men ko'rganman, kap-katta professorlarni kirmasin mening darsimga deb 15 ta 20 ta talaba yozib bergan. Bizning darsimizga kirmasin bu o'qituvchi deb. Bizaga umuman farqi yo'q uning professorligi boshqa narsasi deganda. Talabaga qo'yib berish kerak. Bu ko'pchilik aytadiki, yo'q, talabalar hali u qayerdan bilsin u qanaqa fanni o'qishini, birinchi kurs bo'lsa deydi. Unaqa emas, talaba bugungi kunda talaba juda ham yaxshi biladi nimani o'qish kerakligini. Bizlarda xemis tizimini olganda, talabaning irodasini namoyon qiladigan narsasini o'sha joyda qolgan nazorat qismi bizlarga o'tib kelgan. Nazorat bilan bog'liq. O'zbeklashtirganda. Demokratik davlatlarning ta'lim tizimining innovatsiyasini avtokratik davlatga qo'llashmoqchi bo'lyapti. Bo'lmaydi, o'xshamaydi.